Assalomu alaykum barchangizga. Men Ukrainaning Kiyev shahridan O'zbekiston elchixonasining yonida turibman. Men Amerika fuqarosi Zokirov Sag'jonman. Men O'zbekistonga boraman deb, ya'ni atigi sayohatga bir oyga Nyu-York shahridagi turistik sayohat firmasidan o'zimi hujjatlarimni topshirgan edim. Mana oradan 10 oy o'tibdiki, vizadan hech qanday darak yo'q. Nima uchun bermayapti degan sababini albatta konsul deymizmi, tashqi ishlar vazirligi deymizmi, hech qanday tushuntirish bermayapti. Meni 2017-yili O'zbekiston fuqaroligidan mahrum qilindingiz degan xat berishdi menga. Va men shunda O'zbekiston pasportini elchixonaga olib kelib topshirdim va ular qo'limga O'zbekiston fuqarodan chiqdingiz degan bir haligi firmenni blanka deymiz. O'shani berdi muhri va unda imzolari bilan. Endi O'zbekistonga nima uchun qo'ymayapti degan savol paydo bo'ladi. Meni bilishimcha meni sabab shuki, O'zbekistonga qo'ymaslik sababi muxolifat bo'lganim uchun. Ya'ni men muxolifat faoliyat olib borganman O'zbekistonda, inson huquqlarida ham va O'zbekistonda inson huquqlarini himoya qilganman. Albatta, bu hukumatga yoqmaydi va shuning uchun bermayapti deb o'ylayman. Mana qarangki, O'zbekistonga bizlar borsak, sayohatga borsak, mana O'zbekistonga qancha pul tashlab kelamiz. Xo'sh, keyingi O'zbekistonga sarmoya kiritsak, O'zbekiston hukumatiga qanchalik foyda bo'lishini bir tasavvur qilyapsizmi? Shaxsan men hech qanaqa bir ekstremist bo'lmasam, terrorist bo'lmasam, nima uchun meni O'zbekistonga qo'ymaydi? Tushunish qiyinda mana. Vaholanki Mirziyoyev har doim aytayapti gaplarida, vatanga qaytinglar, vatanga qaytinglar, kelinglar, bu yerga sarmoya yotkizinglar deb aytilyapti. Ammo Mirziyoyevni aytgan gaplari qop quruq gap bo'lib qolyapti-da. Albatta men umid qilib qolaman shu O'zbekistonga, shu O'zbekiston hukumati shu bir murosaga kelib, shu chet elda yurgan muxolifatlarni kirgizadi degan umiddaman.